Boshladik 11 metrli xonamiz nasib bo'lsa. Shogird ijodda, biz ham ijodda. Burchakdan boshladik. Gulli aboy. Uncha bilinmaydi. Shunaqa variant tanlashdi. Освещениеga qarab tovlanadi. Uzorli gullar ko'p qilinadi. Hozir atachinta variantga ko'p o'tilgan. Uzorlik ham qilinyapti, kamroq bo'ladi. Nasib bo'lsa 3.25 balandligi rekord. Endi bundan ham baland uylar bor, baribir bu 3 ta chiqaramiz dedik, hilla chiqyapti-da. Ha, bir 2 santimetr ochiq qolyapti, buni 7 santimetrgacha plintus yopadi. Nasib bo'lsa amallaymiz, kuzatib boringlar. 2 aprel 2025-yil.